Bir ayol kelib shu masjidga juda ham katta katta hissasini qo'shganlarning savobini urib ketdi-da shu ayol kelib. Ikki marta keldim, o'zingizni topolmadim. Bugun xayriyat, Alloh uchrashtirdi deb yig'lamsirab duo qilib qoldi. Kelib o'tirdi. Haligi ayol menga aytdi, "Qora aka", dedi, "Mana shu mostdan marshutkada o'taman", deydi, Chorsuga deydi. Yunusoboddan kelar ekan. "O'taman", deydi. "Alloh, shu bayting qurilyapti, men hech nima qila olmayapman deb o'zimni o'zim har kuni koyiyman", deydi. Aslida uni qo'lida yo'q, unga majburiyat yo'q, uni imkoniyati yo'q edi. Lekin har kuni o'zim o'zim koyiyman deydi. "Ey Alloh, shu bayting shu yerda bino bo'lyapti, ertaga men o'lsam, shu joyda masjid quriluvdi, nima hissa qo'shding desa, men nima deb javob beraman deb har kuni o'zim o'zim koyiyman, qora aka", deydi. "Bugun men shunga qodir bo'ldim. Ustalaringiz sonini ayting, men o'z qo'llarim bilan palov pishirib olib kelib beray", dedi-da. Endi bu yog'ini eshiting. Bu joyda 70-80 talab usta ishlayapti. U ayolga qanaqa qilib 70-80 ta usta ishlayapti deb ayta olaman men. "Hojona, himmatingizni qilib Yangi bering", shogird desam, mana bir bu. kichkina plastmas idish 2 kilo atrofida oshni o'z qo'llari bilan pishiribdilar.